Assalomu alaykum hammaga, hurmatli mijozlar, hurmatli obunachilar. Bugun poliyurdan haqida ma'lumot berib o'taman. Bugungi ishimiz asosan mana Kia Carnival. Avtomobilimizning old qismi, bamper qismiga biz himoya plyonkasini qilib olamiz. Endi plyonkasini deyiladi, qoplama desa ham bo'ladi. Hop. Himoya qoplamasiga keladigan bo'lsak, bu himoya qoplamamizdan har xil turlari bor. Birinchisi TPH, TPU bo'ladi, TPW mashlab ketaveradi. Bu har xil. Poliuretan holatga insonlar poliuretan nima deb so'rashadi? Poliuretan bilan gibriddan farqni farqlab bering deyishadi. Birinchidan poliuretanga TPU yoziladi va TPH bo'lsa gibridli plyonka bo'ladi. Bu PVC bilan PVC bilan anaqani aralashgan. Vinilli. Shu vinil o'zi PVC aksiga olganda o'shanga aralashma bor, aslida poliuretanni qanaqadir qisman qoldiqlarini aralashtirib gibrid plyonka tayyorlashadi. Gibrid o'zi bashit olganda bu poliuretanlar emas deb aytish kerak. Gibrid bu byudjetli variant deyiladi. Byudjetiga qarab chiqarilgan plyonka. Poliuretanga keladigan bo'lsak, mana poliuretanni plyonkalarimizdan bleski kuchli bo'ladi, glyansi, yaltirashi juda ham zo'r yorqin yaltirash bo'ladi va himoya qatlami ham juda ham yaxshilangan bo'ladi. Bu plyonkamizdan ustida lak qatlami mavjud. Top coat deyiladi. Bu top coat deganda lak qatlami o'zini-o'zi samar ajablanib deyilgan edi. O'zini-o'zi himoyasiga agar chizilganini o'zini-o'zi tiklab oladigan funksiyasi bor. Bu plyonkamizdan to'xtalib muddat 3 yil 3 yilgacha berilgan bu plyonkamizda G Suite deb nomlanadi, special seriyasi. G Suite special seriyasiga biz 3 yil kafolat beramiz. Bu plyonkamizdan xudo xolasa poliuretan deb nomlangan poliuretanli plyonka. G Suite specialni ko'pchilik odamlar aytadiki, oq moshniga qisi plyonka sarg'ayib qoladi deyishadi, chunki sarg'ayib qolishi nimadan bo'lishi mumkin? Sarg'ayib qoladigan plyonkalarga oldin lakli qatlamini ko'proq degan hisobga yoki lakli qatlami yaxshi bo'lmagan uchun sarg'ayib qolish bo'lgan. 200 yildan sarg'ayib qolgan. Hozir lakli qatlamga keladigan bo'lsak, hozir o'sha odam zamon o'zgargan sari bular ham o'sha tekislikni o'zgartirish boshlashyapti. O'shaning uchun bu hali oqarib qolmaydi, xudo xolisa garantiya berishgan. Bizning mahsulotimizga biz ham garantiya beramiz, chunki biz garantiyasini so'rab olamiz. Ertaga nimadir bo'lib qolsa bizdan yoki umuman bo'lganchilik yo'qmi qolsa, bizda xususiyatimiz bor, chunki qaytarib berish pulini shaxsiy yoki boshqadan berishga tayyor turamiz, bardavom bo'lib turamiz. Xudo xolisa ikki kalimali old qismi bamper krilo i kapotiga himoya qilib beramiz. Bundan tashqari bu mashinamizni yon oynalariga Airx seriyasini uramiz, Lumar Airx seriyasini uramiz. Undan tashqari old laboyga Clear Flex. Bu antivandalni o'zi hisoblanadi, antiudarni plyonka, udarga qarshi himoyalangan plyonka bo'ladi. Oyna o'shanda sinish ehtimoli kamaygan bo'ladi, sinmaydiganroq bo'ladi. Zoda uchib kelgan toshchi skorstga qoladigan bo'lsa 70 dan 100 gacha himoya qilib beradi. Va xolisa u plyonkamizdan mavjud. Agarda ko'rib turganingizda mana ko'pchilik so'raydi bizdan poliuretan plyonkani qilgandan keyin klesh qolib ketadigan, yopishib qolar ekan, bunaqa edi, bunaqa edi. To'g'ri aytganda byudjetni ayamasangiz yaxshi narsa olasiz. Byudjet qancha ayalsiz, shuncha sifatsiz narsaga tushib boraveradi. Endi ko'pchilik bizdan sifatsiz narsani ko'proq so'rashadi, endi to'g'risini aytib qo'yish kerak. Arzoni bormi deb qo'yishadi, hamyon bopi. Hamyon bopi bilasizlar o'zingizlar. Mana arzon sho'ri hech qachon qatilmagan. O'shaning uchun mana sizlarga yaxshi narsani maslahat beraman. Chunki qilish kerak degan narsalarda yaxshisi nimasi? Pulni ayimiz va boshqa narsaga ishlatib qo'yamiz. Chunki undan o'tirish bo'lishimiz, o'tib ketdi, yo'q borishimiz mumkin balki. Madalni qilib qo'yamiz, yaxshi ishlarga ishlatib qo'yamiz. Undan ko'ra yaxshi narsa o'zingiz uchun ayamanglar deb o'ylayman. Narsa har doim yaxshi bo'ladi. Xudo xolisa bu moddamiz bitgandan keyin, tayyor bo'lgandan keyin yana sizlarga bitta obzor qo'yamiz, video obzor bo'ladi. Tomosha qilasizlar. Bilaman hozir ko'pchilik qiziqyapti, bu Kia Carnival'ning eng zo'r oxirgi vipskasi, to'g'risidan oxirgi seriyasi, juda ham zo'r anaqasi. Pozitsiyasi ham eng oxirgi full komplektatsiyasi eng fulliga. Akamizni zakaz qilgan ekan, o'sha ko'pchilik qiziqayotganidan ichida qanaqa ekan deyapti. Keyingi obzor qilamiz, buni ham ko'rasiz, xudo xolisa. Plyonka bitgandan keyin yana video qo'yamiz, yana xabarlashamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.